Do'qmush programmasining riyosatchisi Jusha Filip Sharq Turkiston sürgündü hukumat bosh ministri Salih Xudayarni ziyorat qildi. Ziyoratning boshlanish qismida Amerika prezidenti Trump Xitoy kommunist hokimiyatining Uyg'ur musulmonlariga qaratgan siyosatini ochiq irqiy qirg'inchilik deb chakarlaganligini, Demokratlar partiyasining prezident nomzodi Joe Biden namo prezident saylash nutqida Xitoy kommunist hokimiyatining Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qaratgan bostirishini irqiy qirg'inchilik deb chakarlaganligini alohida ta'kidlab o'tgan. Riyosatchi Filip yana ziyaratining boshlanishidan to'g'ri oxirlashishigacha chet el xabarlarda izchil qo'llanib kelayotgan atalmish Xinjiang atalg'usini keskin turda Sharqiy Turkiston deb atagan. Programma riyosatchisi Jusha Filip Salih Xudayardan yaqinda Trump hukumatining Xitoy kommunist hokimiyatining Uyg'urlarga qaratgan bostirishini irqiy qirg'inchilik deb chakarlashi xalqarada qanday ta'sirlarni qo'zg'aydi deb so'ragan savoliga Salih Xudayar Xitoy navbatda Uyg'urlarga qarta berayotgan bu irqiy qirg'inchilikni dunyodan yushirib izchil inkor qilayotgan shundaq bir paytda Amerikaning o'tirg'i chiqib kaskin ochiq shaklda irqiy qirg'inchilik deb o'tirib qo'yalishi bir tarafdan Xitoyning dunyoni aldab kelayotgan saxt siyosatiga qarta qattiq signal bo'lsa, yana bir tarafdan ikkilanib turayotgan davlatlarga, xalqaro jamiyatlarga nisbatan Xitoyga qarta siyosatini o'zgartirishga, tizdan tadbir qo'llanishga turtkilik rol o'ynaydiganligini so'zlab o'tdi. Riyosatchi yana Salih Xudayardan navbatda Sharq Turkiston yuz berayotgan Uyg'urlarning ahvolini so'raganda Salih Xudayar hozir Uyg'urlarning vaziyati butun dunyoga nihoyat ochiq ayon bo'lganidek, Sharq Turkistonda Xitoy kommunist hokimiyati millionlagan begunoh insonlarni turmalarga, jazo lagerlariga solab, vahshiyona qiynagandan boshqa yana turkumlab Xitoy o'lkalariga o'tkab, zamonaviy qo'l ishchi o'rni ishlatmoqda. Lager sirtidagi Uyg'urlar qattiq nazorat ostiga elinib, erkinlikka bo'g'ilmoqda. Xitoy virusi sababidan uylariga 40 kundan ortiq qamalib qolgan Uyg'urlar ochlikdan zararlanmoqda. Virusning oldini olish bahonasi bilan noma'lum dorilarni majburiy ichiryotdi. Hayoti tahdid ostida qolmoqda. Mazlum Uyg'ur xalqimiz yana qanday ig'ir kunlarni ko'ryapti, buni aniq bilmaymiz. Men egilgan bu uchurlar faqat oshkorlangan uchurlarning bir qismi. Yig'ib aytganda Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning vaziyati bakmo echinishliq dedi. 21 sentabr Xalqaro kechirim tashkiloti Yevropa shirkatlari kishilik huquqini dafsanni qiluvchi Xitoylarga nazorat qurollarini setib bermoqda nomli dokument e'lon qilib, Fransiya, Shvetsiya va Gollandiyadagi 3 shirkatning Xitoyga nazorat kameralari uchun ishlatiladigan chiroy to'nish texnikasi va tor kamera sistemasini setib berganligini, Xitoy hukumatining bu xil sifirlashtirilgan digital nazorat kameralarini Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarni keng ko'lamda ta'qib ostida tutish uchun ishlatilayotganligini ko'rsatgan. Dokumentda osmonda tor va o'tkir ko'z nomli bu sifirlashtirilgan yumtallar Xitoyda fuqarolarni nazorat qilish uchun umumyuzlik yo'l qo'yilayotgan bo'lib, Xitoy soqchi doirasi nazorat sohasida hech qachon bo'lib boqmagan kuzatish qurollariga erishgan. Bu biologiyalik kuzatish qurollarining Sharq Turkistonda o'rnatilmagan yerlar qolmagan. Uning bilan 1 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa millatlar atalmish qayta tarbiyalash markazlariga qamalgan. Agar Yevropa ittifoqi Yevropa shirkatlarining bu xil texnikalarni Xitoyga davomli setishiga yo'l qo'ysa, ularning Sharq Turkistondagi sistemalik bostirishlarga cheklama qo'yish irodasi qo'rq gapga aylanib qoladi deganlar bayon qilingan. Xalqaro kechirim tashkiloti Yevropa shirkatlarining Xitoyga setib bergan Sharq Turkistonda yo'l qo'yilayotgan o'xshash bo'lmagan 3 xil digital nazorat texnikasini aniqlab chiqqan. Fransiyaning chiroy to'nish yumshoq detali magnati cheklik shirkati 2015-yili Shanxay soqchilarini chiroy to'nish texnikasi va fiziologik farqlantirish sistemasi bilan ta'minlagan. Shvetsiyaning Axis shirkati Xitoyning tor kamera sistemasi bilan ta'minlab, Xitoyning nazorat sistemasini zo'r darajada yuksaltirgan. Tor kamerasi orqali bexatar nazorat bilan shug'ullangan va yiroqdan nazorat qilish maqsadiga yetkazib bo'ladi. Ya'ni 360 graduslik doirani, 300-400 metr ariqlikni kuzatgan bo'ladi. Mazkur shirkat o'zlarining Xitoyning nazorat sistemasining taraqqiyoti uchun qo'shgan bu tuhfalar uchun maqtangan. Xitoy qonun organlari ularning mahsulotlarini bir qancha qatim tavsiyalik mahsulot qatoriga kirgizgan. Gollandiyaning Noldos nomli uchur texnik shirkati Xitoyning jamoat xavfsizlik organlari va boshqa qonun organlariga hissiyotni farqlantirish sistemasini sotgan bo'lib, insonlardagi xushalanish, qayg'urish, ochiqlanish, hayron bo'lish yoki saskinishdagi chiroy ifodalarini avtomatik holda tahlil qila oladigan. Dokumentda tilga olingan biologiyalik nazorat sistemasi chiroy to'nish iqtidoriga ega bo'lgan yumtallarni o'z ichiga olgan bo'lib, inson tabiatiga tajovuz qilish xarakteri eng kuchli bo'lgan sifirlashtirilgan nazorat texnikasi hisoblanadigan. O shaxslarning fiziologiyalik aloyidliklariga qarab farqlantirish, iz qo'g'lab nazorat qilish iqtidoriga ega bo'lib, shaxsiy maxfiyatlik, so'z va diniy erkinlik, yig'ilish erkinligi qatorliqlarga og'ir tahdid paydo qiladigan. Xalqaro kechirim tashkiloti dokumentida Uyg'ur qatorliq millatlarga og'ir darajada ziyonkashlik qilayotgan Yevropa shirkatlarining yuqoridagi yumtallarni Xitoyga setib berishiga qarshi jiddiy tadbir olishni talab qilgan.
Reuters agentligining 21-sentabrdagi xabarda Shvetsiya olam qatnash shirkati Xitoy bilan tuzgan to'xtam muddati to'shqandan keyin Xitoyning G'arbiy Avstraliyadagi strategik olam kuzatish punktidan foydalanmaydiganligini bayon qildi. Bu qaror Xitoyning olam bo'shlig'ini tekshirish va Tinch okeandagi yiroqdan kontrol qilish telegraf iqtidoriga ta'sir ko'rsatgan. Shvetsiya olam qatnash shirkati 2011-yildan boshlab Xitoy bilan to'xtam imzolagandan buyon jo'grafiyalik siyosiy vaziyatning o'zgarib, Xitoy bozoriga baho berishning qiyinlashganligini bayon qilgan. Bu to'xtam havo rayi va yer sharini tekshirish sun'iy amrohini o'z ichiga oladigan. Mazkur shirkat to'xtamga munosabatli tafsilotlarni yoki qanchalik sun'iy amrohning mashg'ulot qilishga yordam berdiganligini, to'xtamning qachon to'shadiganligini oshkorlamagan. Bu kuzatish punktining yanidagi yana bir sun'iy amroh punkti asosligi Amerika va Amerika Avasiya olam qatnash idorasi qatorliq Amerika organlari tomonidan ishlatilgan. Quruqlik punkti olam programmasining muhim bir qismi bo'lib, olam kemasi bilan aloqa bog'laydi. Har bir sun'iy amroh quruqlik punkti o'xshamagan iqtidorlarga ega yerlik va harbiy yer shari yo'l boshlash sun'iy amroh sistemasini moslashtirib ishlatilgan sun'iy amroh ekan. Xitoy bilan Amerikaning munosabati yomonlashgan sari Tayvan bo'g'ozining ikki tarafi o'rtasidagi ziddiyat texmi kuchaydi. Yaqinda Xitoy havo armiyasi ko'rakchi aeroplani Tayvan bo'g'ozining ikki tarafidagi necha 10 yillik holatni buzib tashlab, ko'p qatim Tayvan bo'g'ozining markaz liniyasini buzib o'tdi. Buningdan kelib chiqqan og'ir masalalar bo'lsa, Tayvan bo'g'ozi markaz liniyasi chegara iqtidorini yo'qotib qo'ydimi? Ikki taraf o'rtasida urushning yuz berish ehtimolligi qanchalik? Tunji o'qni kim otadi deganlardan iborat. Dushanba kuni Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi markaziy bo'g'ozining yo'qligini bayon qilgan. Shu kuni Tayvan davlat mudofaa ministrligi tunji o'q chiqarishni o'zini qo'g'dash va qaytarma zarba berish huquqi deb aniq belgilagan. 18-sentabr Amerika muavin davlat ishlari kotibi Clark Tayvanni ziyorat qilgandan adsi Xitoyning ko'rakchi aeroplani Tayvanga qasddan surkilib 37 dengiz mili, ya'ni 68,5 kilometrgacha yaqinlashgan. Bu harakat Xitoyda ko'rilib baxmagan ig'vogarchilik deb qaralgan. Xabarlar qaraganda Xitoy ozodlik armiya ko'rakchi aeroplani oda 2 kun 37 qatim Tayvan bo'g'ozining markaziy siziqidan o'tgan. Ba'zi tahlilchilarning qarashicha Tayvan bo'g'ozidagi jiddiy vaziyatning kuchayishi bilan Xitoy Amerikaning nacharlashgan munosabatlari kun sari kuchaymoqda. Hozirgi vaziyatda qasddan surkilib Tayvanda urush portlash ehtimolligini butunlay yo'q chiqarishga bo'lmaydi. Tayvan davlat mudofaa ministrligi dushanba kuni axborot e'lon qilib, jiddiy ahvolga taqobil turish uchun dengiz armiyasi va havo armiya qismlarining jiddiy bartaraf qilish mashg'ulot nizomini qaytadan kuchaytirganligini, Tayvanning tunji o'q chiqarishini o'zini qo'g'dash va qaytarma zarba berish huquqini yurgizish deb aniq belgilaganligini ta'kidlagan. Tamkang Universiteti Xalqaro ishlar va strategik tadqiqot o'rnining professori Huang Jijong Amerika ovoz radiosiga o'zini qo'g'dashga qarshi turish bilan o'zini qo'g'dash qaytarma hujum o'rtasida farq bo'lish kerakligini so'zlab, oldinqisi Xitoy kommunist armiyani ko'rsatdi. Tayvanning o'zini qo'g'dash qaytarma hujumi xalqaro qonun bo'yicha ilib berilgan o'zgarish. Xalqaro qo'llanayotgan urush tayyorlik prinsipi hujumga uchrasa qaytarma zarba berish kerak degan.